Allohning habibi tosh urganda juda og'riydi. Qovushlaringiz qonga to'lib ketibdi. Nima qilib tashlayman sizni tosh bo'ron qilayotganlar. Deving yer bilan yakson qilib tashlayman hozir deganda yo dedilar. Jabroil alayhissalom, siz meni payg'ambarligimni bilasiz-ku? Ha, bular bilmaydi-ku. Buni qilib tashlasam ertaga qotil payg'ambarimizni otalarimizni o'ldirib yuborgan deb ketmaydimi? Menga Alloh sabr bersin, Alloh himoya qilsin deganlarda voy dodvorlar Hazrati Jabroil alayhissalom. Men payg'ambarlar kelib mana shunaqa azob, uqubat ko'rganda to'fon balosiga giribtor qilib shamol olib ketsin, qo'tir kasalga mubtalo o'zi yo'q ketsin deb payg'ambarlar qarg'agan, men shu ish qilgandim. Voy shunaqa sabrliyimisiz? Bekorga Alloh taolo sizni habibim demagan ekan.